yaxshan rahmat berdi. Assalomu alaykum ustoz, men hozir Rossiyadaman. Xudo xohlasa 10 kundan keyin yurtimga qaytaman, lekin shom namozi vaqtida samolyotda bo'laman ekan. Namozni ishora bilan ado qilamanmi? Xo'p, shom namozida samolyotga chiqayotgan odam, agar shom kirmasdan oldin samolyotga chiqsalar, o'zlariga quyosh ko'rinmagunga qadar quyoshni botishini kutadilar. Chunki samolyotda quyosh biroz quyoshning botishi kechikadi. Insonga turgan joyida vaqti hisoblanadi. Demak, kirdi, vaqt kirganda nima qilinadi desa, imkon qadar tikka turib o'qish imkoniyati bor joyni qidiriladi. Unaqa joy imkoniyati bo'lmasa, o'tirgan joyida ro'baro' qaragan tarafini qibla deb qas qilib namozini o'qiy beradi. Ishora bilan o'qiy beradi. Ishora o'sha rukuda, sajdada boshini ozroq egadi. Adashdim. Rukuda boshini ozroq egadi. Sajdani niyat qilganda biroz ko'proq egadi. Shu bilan kifoya qiladi. Ba'zilar sajdada peshonasiga bir yostiqmi nimandir ko'tarar ekan. Bunaqa qilinmaydi. Ishora bosh bilan rukuda biroz, sajdada biroz ko'proq qilib ado qilinaveradi. Shu joyda yana bir gap bor. Masalan, deylik, ishora qilib o'qidingiz shommi? Yoki deylik, ishora qilib xuftonni o'qidingiz? Xufton ma'qulroq masalan, misol tariqasida. Xuftonni o'qidingizda samolyot uchib kelib manziliga qo'ndi. Qo'ngandan keyin aeroportga kirsangiz namozxona turibdi. Sharoit bor, bemalol, shoshmayapsiz boshqa. Xufton namozi chiqib ketmagan. Aslida o'sha namoz namoz, aslida, lekin ba'zi ulamolar aytadiki, ehtiyot yuzasidan tikka turib o'qish imkoniyati bor, hali namoz chiqib ketmaganmi, o'qib olsin deyishadi. Bu namoziga ehtiyoti bor odamlar taqvo yuzasidan amal qilsa bo'laveradi. Lekin ishora bilan o'qilgan namoz ham sharoit bo'lmagan o'rinlarda xuddi tikka turib o'qigan namoz bilan bir xil aslida.